Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Hammalarni kirib kelgan mustaqillik bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Alloh hamisha ishingizga rivoj, uyingizga baraka bersin. Mustaqilligimiz abadiy deb bo'lsin deb qolaman. Albatta, yana bir marta hammalarni chin qalbimdan respektovni tabriklayman. Mustaqillik bayrami muborak do'stlar. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar hamda yurtimiz mehmonlari. Barchangizni mustaqilligimizning 29 yillik munosabati bilan chin dilimdan tabriklayman. Barchangizni xonadoningizga qut baraka, faiz tilab qolaman. Osmonimiz hamisha musaffo, yurtimiz esa farovon bo'lsin. Taraqqiyotimiz bundan-da yuksalaversin. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Hurmat bilan Yulduzxon. Дорогие друзья, дорогие узбекистанцы, позвольте от всей души поздравить всех нас с этим прекрасным праздником, Днем Независимости нашей Родины, нашего Узбекистана. И пожелать, конечно, в первую очередь здоровья, а также благополучия и процветания в каждый дом и в каждую семью. С праздником, дорогие друзья, будьте здоровы, ваш доктор Элизов. Bayramingizni muborak bo'lsin, salomat bo'linglar, sizniki shifokor Eliza. Assalomu alaykum, barcha musofir yurtda meni ko'rib turgan insonlar bo'lsa, hammalaringni mustaqillik bayramimiz bilan tabriklab qolamiz. Men tanishalaring kerak tanimaganlar uchun men o'zbek YouTube'da Nasim Xolov blogerman. Do'stlar, hammalaringni elparvar nomi bilan tabriklab qo'yaman. Umurlaring uzoq bo'lsin, Xudo xohlasa sizlar bilan ko'rishishni nasib aylasin. Shunday bir go'zal vatanda yashayapmiz. Avvalambor mana shunday go'zal vatanda bolalarimiz unib o'sakkanidan xursand bo'laylik. Vatanimiz tinch, vatanimizga ko'z tegmasin. Eson-omon yorug' yuzlar bilan musofir yurtdan yurganlar yetib kelishini so'rab qolamiz. Hammalaring peshonalaringga o'pib qolaman. Sog' bo'linglar. Уважаемые сограждане, соотечественники, друзья, родные, поздравляю вас с Днем Независимости Республики Узбекистан. Желаю, чтобы наша страна, наши города, наши районы, махали и дома только процветали и радовали нас, наших близких. Мустаклик Байрамингиз, Муборак Булсин. Ассаламу алейкум, азиз юрташлар. Барчангизни бугунги кунимиз, мустақилигимизни 29 йиллиги билан барчангизни муборакбод этаман. Aziz yurtdoshlar, bayramingiz muborak bo'lsin. Turon davlat harbiy teatri aktrisasi Gulxumor Abdullayeva. Привет, меня зовут Абидов Мурат. Я студент юридического института МГУ. В честь праздника независимости поздравляю сограждан и желаю успехов, счастья и здоровья. А нашей стране дальнейшего развития и благополучия. Ассаламу алейкум, қадрли юрташлар. Barchani mustaqilligimizning 29 yilligi bilan chin dildan muborakbod etamiz. Ilohim oilangizdan fayzli barokat hech qachon tark etmasin. Osmonimiz doimo musaffo, yurtimiz tinch, xalqimiz farovon bo'lsin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barchangizni kutib kelgan mustaqilligimizning 29 yilligi bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Ilohim doimo shafqat uyimizda qut baraka, tinchlik, arimasin. Doimo osmonimiz musaffo bo'lib qolsin. Barchangizni yana bir bor mustaqilligimizning 29 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammaga assalomu alaykum. O'zbekiston xalqim, sizlarni bugun 1-sentyabr O'zbekistonimizning 29 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammaga sog'lik, sihat-salomatlik tilayman.